Assalomu alaykum. Hozirgi video darsligimizda biz sog'liqni saqlash tizimidagi tashkilotlarda soatbay ish haqi to'lanadigan pedagog xodimlarni shtatlar jadvalida shakllantirish va ushbu shtat birliklariga mablag' rejalashtirish ko'rib o'tamiz. Bundan oldin biz 4-ilovada ushbu shtatlarni kiritib qo'yilgan bo'lib, ushbu lavozimlarga xodimlarni priyom va перемещение qilingan hamda ish haqi belgilab назначение qilingan bo'lsa, ularni отменить qilishimiz kerak bo'ladi. Va 4-ilovaga kiritib qo'yilgan ushbu shtat birliklarini 4-ilovadan chiqarib tashlashimiz kerak bo'ladi. Shundagina biz 4-ilovani shakllantirib 5-ilovani ham shakllantiriladi va shtat shakllantirilishiga o'tamiz. Qaytaramiz. Ushbu lavozimlar 4-ilovaga kiritilgan bo'lsa, priyom va назначениeni bekor qilib 4-ilovadan chiqarib tashlab, 5-ilovani shakllantirilgandan keyin shtatlar jadvaliga o'tamiz. Va shtatlar jadvalida quyidagi oynalar ochiladi. Tarifikatsiya yo'nalishini tanlaymiz. Ushbu yo'nalishni. Agar biz kiritayotgan pedagog xodimlarimiz vakant bo'lsa, pedagog xodimlarimiz shtat birliklari pitichkani bosib qo'yib to'ldirishda davom etishimiz mumkin bo'ladi. Ushbu lavozimdagi shtat birliklarida xodim biriktirishimiz uchun pitichka bosmaymizda ichiga kirib tegishli xodimni tanlashimiz kerak bo'ladi. Misol uchun mana tegishli bitta xodimni tanladik. Unga lavozimni belgilaymiz. Masalan, o'qituvchi. Unga malaka toifasini kiritib belgilanadi. Tegishli malaka toifasini tanlaymiz. Fanni tanlab kiritamiz hamda ushbu lavozimni bazaviy summasini, ish haqi summasini kiritamiz. Misol uchun 2 million so'm. 2 million so'm belgilandi. Bandlik turini belgilash kerak bo'ladi. Asosiy, ichki o'rindosh, tashqi o'rindosh yoki boshqalar. Misol uchun asosiy deb belgiladik. Bundan keyin qolgan ko'rsatkichlarni kiritib o'tamiz. Qo'lda kiritish imkoniyati bor. Agar bu ko'rsatkichlar mavjud bo'lmasa, to'ldirish shart emas. O'zingizdagi ma'lumotlardan kelib chiqib ushbu formani to'ldirasiz. Endi ushbu xodimni 1 oylik ishlagandagi summasini kiritish kerak bo'ladi. Ko'rsatkichlardan kelib chiqib, misol uchun 2 million so'm deb aytaylik. Bundan tashqari, direktor jamg'armasidan ustama belgilangan bo'lsa, masalan 400 ming so'm. Direktor jamg'armasidan tashqari boshqa qo'shimcha ustamalarini kiritamiz. Misol uchun 350 ming so'm. Jami summani chiqarib beradi. Qo'shish plus tugmasini bosamiz va ushbu shtat birligi pastda quyidagi tartibda shakllangan bo'ladi. Hammasini kiritib bo'lgandan keyin saqlash tugmasini bosamiz, saqlanadi. Tekshirib olish usuli 2 xil bo'ladi. Misol uchun, prasmotr qilib tekshirish imkoniyatimiz mavjud. Bunda tarifikatsiya qatoridagi summaga ushbu pedagog xodimlarning summasi qo'shilganligini tekshirib olishimiz kerak bo'ladi. Keyingi usul tekshirishimiz shtat jadvalini provesti qilgandan keyin Excelga olib ham tekshirib imkoniyatimiz bor. Mana Excelga oldik. Elektron Excel shaklida chiqadi. Tarifikatsiya yo'nalishidagi summaga pedagog xodimlarning summasi qo'shilganligini tekshirib olamiz. Bundan tashqari keyingi oynalardan ham ko'rishimiz mumkin. Ish haqi va ustamalar tarifikatsiya belgilanganligi to'g'risidagi tarifikatsiyadagi pedagog xodimlarning ro'yxatini va ularga belgilangan summalarni tekshirib olamiz. Hammasi to'g'riligiga ishonch hosil qilgandan keyin
shtatimizni provissiya holatiga keltiramiz va belgilangan tartibda ro'yxatdan o'tkazish uchun tegishli moliya organlariga yoki yuqori tashkilotga yuborishimiz mumkin bo'ladi.